Katta bahaybat kvartiramiz bozorga chiqdi. 110 kvadrat, ko'rishingiz mumkin hol qismimiz. Mana bu yer podyezddan kirib kelish eshigi, domofon o'rnatilgan. Mana bu yer zalimiz, marhamat, полностью Ottocento, konditsioner, televizor. Juda zo'r планировка dagi kvartiramiz, без глухой. Mana bu yer bolajonlar uchun yotoqxona. Ko'rishingiz mumkin, bu yerdan oyna bor. Har bitta xonamizda radiator, декоративный oyna. Mana bu yer esa кухня miz, marhamat, katta шикарный кухня. Chiroyli mebel, стиральная машинка, холодильник, сидящий зона. Va bu yerda родительский спальня, marhamat, цвет настроения синий, термо, televizor, shkaf va ikkita alohida санузел imiz. Marhamat. Кафель до потолка, chiroyli подсветка lar. Kvartiramiz mikrorayon Damir заправка ni yonida 3-etajda, 110 kvadrat, narxi esa 128 ming, yana savdosi bor.